Diqqat, aholiga tezkor muhim xabar. Jasmin Trans qamoqxonada ekanligi barchaga ma'lum. U haqidagi eng so'nggi yangiliklar hozirgina e'lon qilindi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda hamda jahonda sodir bo'layotgan eng tezkor va dolzarb mavzularni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklarimiz davomida bor yo'g'i bir donadan like hamda podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldirishni unutmang. 29 sentyabr kuni Istanbul shahrida 6 nafar O'zbekiston fuqarosi qo'lga olingan, jumladan bloger Jasmin ham mahalliy politsiya tomonidan ushlanib, 30 sentyabr kuni Maltepe yopiq turdagi jazoni ijro etish muassasasiga joylashtirilgan. Mazkur shaxslar giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasi bilan bog'liq jinoyatni sodir etishda gumon qilinmoqda. Tintuv tadbirlari davomida olingan ashyoviy dalillar ekspertizaga yuborilgan. Hozirda tergov jarayoni davom etmoqda deyilgan xabarda.